6 oy oldin kelgan. Bularga mezokoktel qilganmiz, batlotaksin qilganmiz ajinlariga. Mana 6 oy o'tib ketdi, уже batlotaksinning kuchi ketgan, lekin ajinlar 100% qaytmagan, 40% qaytgan bo'lishi mumkin. Endi bularga kamroq dozada qilib beraman. Nimaga? Ajini ko'payib ketmasligi uchun, ajin tushmasligi uchun qilamiz muolajani. Ko'p odamlarda noto'g'ri tushuncha borda, botoks olsam ajinlarim ko'payib ketadi degan narsaga umuman qarshiman. Ya'ni o'zlari ko'rishlari mumkin. Jahlingizni chiqaring, qoshingizni ko'taring. Ko'rdingizmi? Ozgina sinyapti. Avval uchta chiziq juda chuqur tushardi. Kuling-da, kulganlarda mana o'ta ajinlari yo'q. Ko'rishingiz mumkin, 6 oydan keyin ham botoksning kuchi ketgan, allaqachon botoks organizmdan chiqib ketgan, lekin natija qolgan. Ya'ni botoks faqat ajin yoyib bermaydi, muskullarni ham davolab beradi, yoyib beradi ajinlarni. Nimani hisobiga? Biz birinchi navbatda namlantirish berganmiz. Vitaminli kokteyl qilganmiz. Kokteyl sizni kollageningizni o'zingiz kollageningizni ishlab chiqargani uchun, o'zingiz kollageningiz aktiv ishlagani uchun sizda elastin ishlaydi. Elastin ishlagandan keyin ajinlar qaytmaydi.